O'zbekistonlik migrant Rossiya Vladivostokda 2 kishini pichoqladi. Rossiyada o'zbekistonlik muhojir 2 yigitga hujum qilib, birini o'ldirgan, ikkinchisini yaralagan. Primorye Tergov qo'mitasining Telegram kanalida xabar berishlaricha, voqea 30-iyun kuni Tuxachevskiy ko'chasida sodir bo'lgan. O'zbekistonlik muhojir bo'yniga pichoq urgan yigitlardan biri tez yordam yetib kelguniga qadar vafot etgan. Ikkinchi jabrlanuvchi kasalxonaga yotqizilgan va u tergovchilarga ko'rsatma bermoqda. Aslida u yerda 2 migrant bo'lgan, u yerda bo'lgan 2 migrantdan faqat biri hujum qilgan. Qo'lga olingan shaxs tergov izolyatoriga jo'natilgan. Uning sherigi garchi hujumda ishtirok etmagan bo'lsa ham, Rossiyada noqonuniy bo'lganligi sababli Ichki ishlar vazirligiga jo'natilgan. Tergovchilar shuningdek ayblanuvchining Rossiya Federatsiyasida bo'lishi qonuniyligini ham tekshirmoqda. Holat yuzasidan qotillik va birovning joniga qasd qilish moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Vladivostok.e. Telegram kanalining xabar berishicha, muhojirlar kafeda ishlagan. 30-iyun kuni kechqurun ularga berilgan tanbeh janjalga sabab bo'lgan.